Mana, hurmatli kuzatuvchilar, Andijon oblast, Xo'jaobod shaharchasida ГСВГda xizmat qilgan, har xil yilda xizmat qilganlarni uchrashuvi boshlanyapti. Yigitlar kelgan. Kelinglar, kelinglar, kelinglar. Mana. Mana. Kelinglar, mehmonlar. Bular Toshloqdan mehmonlar hozir kelishdi. Kelinglar, xush kelibsizlar. Ko'rishib turaveraylik. Mana bular Andijondan. Assalomu alaykum, azizlar, do'stlar. Kelinglar. Assalomu alaykum. Alijon, bormisiz? Rahmat, aka. Mana bu Shoriyarni yo'qotib olaylik. Telefon berasiz, ertalab tushib Farg'onadan kelgan bular. Mana. Choy, choy deydi. Hali yo'lda eslashibdi, Ashurali nima? Zamestitellar. Mana bular Namangandan tashrif buyurgan. Namangandan salom. Rahmat. Andijondan. Akaga salom deyman. Bular Andijondan. Namangan, Namangan. Namangan, Namangan ekan. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat, rahmat. Salomat bo'ling. Qirg'izistondan. Amina akam Tarim. Toza havo dardga davo, jannat makon Qirg'izistondan Qobiljon Darvesh. Manga qarating u. Ha, ana endi bo'ldi. Rahmat. Mana shunaqa yigitlar ham bor. Ichimizda. Nomardlar. Ha.